Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga oilalar buzilishiga sababchi bo'lgan mashhur ayollarni taqdim etamiz. Demak, Julia Roberts. Aktrisa Julia va operator Moder Meksikalik filmining suratga olinish jarayonida tanishgan. O'sha paytda Moderning oila qurganiga 4 yil bo'lgandi, ammo bu aktrisani to'xtata olmadi, balki ovchilik qobiliyatini kuchaytirdi. Hattoki Moderning rafiqasiga ajrashishga rozilik berish uchun 100 ming dollar pul taklif qildi. Erkakning qarindoshlari aktrisaning bu ishi tufayli undan nafratlandi. Julia esa hech qanday tanqidlarni eshitishni xohlamadi va to'ydan keyin xotirjam uy bekasi, g'amxo'r onaga aylandi. Shundan buyon 18 yil o'tdi va ular baxtli hayot kechirmoqda. Melanie Griffith Griffith va Banderas 1995-yilda tanishgan. Ular tanishgan chog'da ikkisi ham oilali bo'lgan. Antonio Banderas ispan aktrisasi Ana Lisa bilan 10 yil davomida yashab kelayotgan edi. Griffith esa xonanda Don Johnsonga qayta turmushga chiqqan edi. Suratga olish jarayonidagi tanishuvdan so'ng ikki aktyor ham oilasidan ajrashish uchun sudga ariza berdi va 18 yildan buyon bir oila bo'lib yashab kelmoqda. Angelina Jolie. Ularning tarixi barchaga tanish. Brad Pitt 5 yillik oilasi Jennifer Anistondan ajralib, aktrisa Jolie'ning tuzog'iga tushdi. Janob Smith va Smith xonim filmi suratga olingandan so'ng ular orasida ishqiy munosabatlar boshlandi. Ularning 10 yillik hayotida 6 nafar farzanddan iborat oila barpo bo'ldi va 2016-yilda nikoh tugatildi. Yelizaveta Boyarskaya. Boyarskaya va Maksimning Aytmayman dramasi sahnalashtirilayotgan vaqtda ishqiy munosabatlar boshlandi. Shu tufayli Maksim 1 yildan buyon bir oila bo'lib yashab kelayotgan aktrisa Yana bilan ajrashishga qaror qildi. Tez orada Maksim va Yelizaveta yashirincha turmush qurdi. Hozirda ular Andrey ismli o'g'ilni tarbiya qilmoqda. Albina Janabayeva. Xonanda Valeriy Miladze Albina bilan vokalist izlab tashkil etilgan kastingda tanishganida uning xotini va 3 qizi bor edi. Tez orada Albina Viagra'ning yakkaxon xonandasiga aylandi. 2004-yil Miladze'dan o'g'il farzand ko'rdi. Ularning o'zaro munosabatlari ommalashdi. Keyinchalik matbuotda ularning maxfiy uchrashuvlari haqida ko'plab dalillar e'lon qilindi. Shunga qaramay, Miladze 2014-yilga qadar xonanda bilan munosabatlarini yashirib yurdi va o'sha yili ajrashishga qaror qildi. Kristina Asmus Kristina va Garlik o'rtasida birgina to'siq bor edi. U ham bo'lsa Garlikning oilasi. Ammo u Kristinani ularni shunchaki birgina qog'ozdagi nikoh bog'lab turishiga ishontirgan. Ular 1 yil davomida munosabatlarini yashirishga harakat qildi. Lekin Kristinaning homilador bo'lishi barchasini oydinlashtirib yubordi. Bu albatta janjalga sabab bo'ldi. Garlikning birinchi turmush o'rtog'i uni xiyonatda aybladi va qonun bo'yicha kurashib, turmush o'rtog'iga tegishli boylikning 3dan 2 qismi miga ega chiqdi. Keyinchalik Asmus va Garlik baxtli yashashga muvaffaq bo'ldi, ammo 2020-yil muxlislariga rasman ajrashayotganini e'lon qildi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.